Hurmatli kengash deputatlari va tumanimiz faollari yashil makon umumiy loyihasini tatbiq etish hamda daraxtlarni ekish, parvarishlash va ko'kalamzorlashtirish chora-tadbirlari to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidenti rahbarligida 2-noyabr kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yashil makon umummilliy loyihasiga start berildi. Tumanda mazkur loyiha doirasida joriy yil kuz va kelgusi yil bahorda amalga oshiriladigan aniq va manzilli chora-tadbirlar ishlab chiqildi va ijroga qaratildi. Shuningdek, har bir sektorda ishchi guruhlar tashkil qilinib, kunlik nazorat o'rnatilgan. Dasturga kiritilgan ishlarni sifatli va o'z vaqtida amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida 2-noyabrdan bugungi kunga qadar, ya'ni 2-noyabrdan 13-dekabrgacha bo'lgan muddat daraxt ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik e'lon qilindi. Dastur doirasida tuman hududidagi 10 ko'cha, 3 markaziy maydon hamda mahallalarda 58 mingdan ortiq manzarali daraxtlar va buta ko'chat ekilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunga qadar jami 29 mingdan ortiq daraxt va buta ko'chatlari ekildi. Shundan ekilgan manzarali daraxtlar kesimi umumiy 10 mingdan ortiq. Kashtan daraxti 240 ta, lola daraxti 512 dona, oqqayin 810 dona, qayrag'och 921 dona, pavloniya 1400 dan ortiq, terak 1200 dan ortiq, chinor 700 dan ortiq, virgin archasi 2200 dan ortiq. Boshqa turdagi manzarali daraxtlarimiz esa 2100 dan ortiq. Ekilgan mevali daraxtlar kesimi bo'yicha umumiy 19 mingdan ortiq ekilgan bo'lsa, shunda tut daraxti 900 bitta, jida daraxti 1000 dan ortiq, yong'oq daraxti 2300 dan ortiq, bexi daraxti 2100 dan, uzum daraxti 2000 dan ortiq, o'rik daraxti 2500 dan ortiq, olma daraxti 2400 dan ortiq, nok daraxti 12 ming va boshqa turdagi mevali daraxtlarimiz 1400 dan ortiq tashkil etmoqda. Qalamchalar esa 3610 dona mahallalar hududida joylashgan ijtimoiy soha obyektlarining bo'sh turgan joylariga atirgur, terak qalamlari ekildi. Ma'lumot uchun 2019-2021 yillar mobaynida tuman hududiga jami 45 mingga yaqin daraxt va butalar ekildi. Jami tumanda 386 mingdan yaqin daraxtlar mavjud. Yashillikni saqlab turish va ularni muntazam sug'orish tizimini yo'lga qo'yish maqsadida 2022-2024 yillarda tumanda umumiy soni 107 ta suv quduqlari barpo etiladi. Tumanda 2 ta yashil zona va xiyobonlar tashkil etish bo'yicha loyihalar ustida ishlar olib borilmoqda. Tuman hududidan oqib o'tgan 3 ta kanallarning jami 5 kilometrdan qirg'oqlar mustahkamlanadi va sayilgohlar tashkil etiladi. Jumladan Qichqiriq kanalining Bo'stonobod va Istiqbol mahallalari hududidan o'tgan qismida kanalning ikki tomonini tartibga keltirib, daraxt va butalar ekilishi hamda sayilgoh tashkil qilish bo'yicha tashabbuskorlar jalb qilinmoqda. Obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish konsepsiyasi asosida 2023 yil yakunigacha ko'kalamzorlashtirish darajasi 30% yetkaziladi. Tumanda daraxtlarni muhofaza qilish maqsadida ularni xatlovi to'liq yaqinlanib, yagona elektron ma'lumotlar bazasi shakllantiriladi. Ma'lumot uchun Olmazor tumanida 98 mingdan ortiq daraxt xatlovdan o'tkazilib, shundan 15 ming dona daraxtlar yagona elektron ma'lumotlar bazasiga kiritildi. Hurmatli deputatlar, aynan mana shu yashil makon umummilliy loyihasini bo'yicha mana o'zingizlar ham ijtimoiy tarmoqlarga ham qo'yib bormoqdamiz. Faol jadal ishlar amalga oshirilmoqda. Bu masala bo'yicha barcha mahallalarimiz faol qatnashmoqda, lekin bu masala bo'yicha yanada ishlarimiz jadallashtirishimiz kerak. Mana shu ishlarda birgalashib amalga oshirishda haqiqatdan ham Olmazorni yashil makon umum loyihasi bo'yicha namunali tumanlardan bo'lishiga hammalarni chaqirib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.